O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan joriy yilning 3-avgust kunidan 5-sentyabr kuniga qadar mamlakatimizda xavfsiz hudud va mulkiy turdagi jinoyatlar profilaktikasi oyligi doirasida maxsus profilaktik tadbirlarni o'tkazish belgilangan edi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida mazkur oylik doirasida Amudaryo tumanida yo'l infratuzilmasini yaxshilash yuzasidan bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan yo'l yotiq chiziqlarini qaytadan chizish, piyodalarning erkin va xavfsiz harakatini ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Shuningdek, joylarda aholi bilan uchrashuvlar tashkil qilinib, yo'l harakati qoidalariga amal qilish lozimligi, qoida buzarliklar oqibatida ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'layotganligi tushuntirilmoqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirildi. Ammo achinarli jihati shundaki, ayrim haydovchilar tomonidan yo'l harakati qoidalarini buzish holatlari ko'plab kuzatilmoqda. Mavjud yo'l transport hodisalarining oldini olishda barcha yo'l harakati qatnashchilarida yuksak huquqiy madaniyatni shakllantirish muhim ahamiyatga ega. Ma'lumotlarga ko'ra, sodir etilgan yo'l transport hodisalari asosan haydovchilarning yo'l harakati qoidalariga e'tibor bermasligi oqibatida kelib chiqmoqda. Mazkur jarayon tahlil qilinganida, afsuski, halok bo'lganlarning aksariyati xavfsizlik kamarini taqmaganligi ma'lum bo'lgan. Shuningdek, yo'l transport hodisalari transport vositasini haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay boshqarish, belgilangan tezlikni oshirish, mast holda rulga o'tirish oqibatida sodir etilmoqda. Uchrashuvlarda aholiga haydovchilik madaniyatini oshirish, yo'l harakati qoidalariga amal qilish lozimligi va o'zboshimchalik ortidan yuzaga kelayotgan ko'ngilsiz hodisalar oqibati to'g'risida batafsil axborot berilmoqda. Shu kunlarda yo'l infratuzilmasini yaxshilash va harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ekspluatatsiya montaj bo'limi hamda tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan Amudaryo tumanidagi asosiy va serqatnov ko'chalarda yo'l yotiq chiziqlari va piyodalar o'tish joylaridagi chiziqlarni qaytadan chizish ishlari amalga oshirilmoqda. Piyodalar o'tish joylaridagi chiziqlarning yangilanishi natijasida yo'lovchi va transport vositalarining erkin hamda xavfsiz harakatlanishi ta'minlanyapti. Ma'lumki, piyodalar harakatlanishi vaqtida o'rtacha 2-3 marta yo'lni kesib o'tadilar. Ularning yo'llarni kesib o'tishida harakatlanish qulayligi va xavfsizligini ta'minlash soha xodimlarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Shu sababli yo'l yotiq chiziqlari va piyodalar o'tish joylaridagi chiziqlarni qayta bo'yash ishlari belgilangan tartibda doimiy amalga oshiriladi. Ma'lumot o'rnida yo'lning qatnov qismidagi chiziqlar, yozuvlar va boshqa belgilar yo'l ishtirokchilarga yo'l bo'lagida harakatlanish sharoitlari va usullari to'g'risida axborot beradi. Yotiq chiziqlar asosan harakatlanish tartibini belgilaydi hamda oq va sariq rangda bo'yaladi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz joizki, yo'llarda harakatlanish vaqtida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish orqali o'zingizning hamda atrofdagi insonlar hayotini asragan hisoblanasiz. Zero yo'llar manzillarga eltish uchun xizmat qiladi.